Barchaga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan men Minus bu bolalar. Bugungi videorolikimizda biz Skyblockning, One Blockning ikkinchi qismini olib maza qilib davom olamiz. Albatta video boshlanmasdan oldin like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bugungi mehmonimiz yana shu Asad bo'ladi. Salomlashib qo'y. Hammaga salom. Unda biz videoni boshladik. Xo'p. Oldingi safar biza mana shu yerdan kelib qolgandik bolalar. Hech narsasiga teganimiz yo'q. Shu joyda turibdi hamma narsa. Mana shu ikkita sandiqni qo'yib 17 damir pishibdi. olsam. Hozir kirkatib qo'yib beraman sandiqqa. Aha, mana shu ikkalasini oppoq katta. To'xtanglar, to'xtanglar. Bo'ldi sandiqada tamam. Tamam. Mol qach. Voy, бля, aytdim-ku sen, men senga забор qur deb. Qurdim-ku. Kichkinagina. Qanday? Hı? Mana shunga narsa sig'sa bo'ladimi? Yetmadi aranina. Narsa yasa u shuncha mana bunga бля. Shuncha Ё-моё. Baqirma, baqirma. Oy. To'xtat, to'xtat. Endi qo'rqamiz o'xshaydi, bu yerda. Uncha emas. Asad lekin so'kinma. Ya. Qichqirishim mumkinmi? Yo'q, uncha emas. Ashirdingmi? Chiqiramanmi? Qichqirma. Kichkina bola deb o'ylaydi shuni. Lekin bu bolalar 2012 shunday детский roq. Bak 2012 lar ular emas, hali kichkina yoshuvdim. Dim kichkina emas, mendan kattasan даже men 2012 man. 2013 man. 2012 man deb. Так sen вообще детский san. Ye, бля! Kelsa esla o'ldiraman. Ey, Voy, бля! Ey, men nabiraga bir toshlarni ol. Men nabiraga qasib turaman, meni yopib qo'y ustimni. Yopib qo'y. Jilmisan? Yopaver, yopaver. Skelet chiqib qoladi. To'xtang, mana shu nimani qazguncha. Tutturmasam qasam. Бля, Asad qoch. Sana qasacakman. Bo'ldi, bo'ldi, chiqib tur, chiqib tur, chiqib tur. Bo'ldi, bo'ldi. Ana u chetime toshlarni qo'yib tasha, ana u yerdagi fakelni olib beraman. Просто toshlarni qo'yib tasha, zaluk. O'lib qolsang nima qilamiz? Zaluk. Bo'ldi. Qaytadan tilga beraman. Chetlarimga tosh qo'yib tasha. Mana Ustimdan yop. Olib bo'lmaydi Yop, hozir. yop. Yopdingmi? Mana. Bo'ldi. Xo'p, biza endi o'zimizni ishlarimiz bilan bolalar. Men mana buni kattaytiraman. Va hamma mana bu gullar nimaga kerak edi? Asad, nimaga ekding? Bir-birini otib yotdi, bosh kelyapti. Zo'r-ku bu. Xo'p, qayerga yetmay qo'y. O! Qayerga o'tyapti? Ko'rdingmi nachimda etdim. Zo'ra shunda farmit etib yotaveraman. Voy. Sen esa birga aytib turaveramiz ziriklar. Ham qurib turgan shularni. Ё-моё, Asad, nima qilganing bu? Pastga tushib ketdik. Pastga tushib ketdi. Pastga tushib ketdi. Shap tushib ketdik o'zi. Na, nano, mana bunday забор chiqsa tushib ketasan. Juda ham katta nima qilmaslik kerak. Ichida paydo bo'ldingmi? Ha, güzel yok. Men yo'qolsan. Ё-моё, ikkinchi kunda shuncha narsa topdik bo'ldi. 2 kunda shuncha narsa topdik. Minecraftga kundada. Da. Ye, nima chiqdi? Ё-моё. Ikki damir. Нормально, нормально. Shitma kerak emas, keyin beraman sana. Bizaga suv kerak bo'ldi. Suvsiz hech nima qila olmaymiz. Mana bu daraxtlarni chopib qo'ydik. Lava, давайте. Hozir. Chiq, hammasini olib chiq. Ma ana U shu железный instrumentlar ham bolta bilan. Ma boltani tasha. Yo'q, men bolta o'zimga kerak. Aytsa ketgan tasha. Ya, men tosh bolta aytib ber. Kirka, men mendagi bajimda kirka san tashlaman. Oy, turib tur, yerni uvaytir. Uy, hozir tushib ketacak ekan. Ha, qanasam beraman. Chiq. Давайте lavani ber. Instrument. Men lava. Men buni qaynab, Men 5 tanadaman. Ё-моё, Asad, Asad. Men qilichni o'zim olib qo'yaman. И Щит men san ne забор men. E bo'ldi, Asad, nima topding hammasini? Mana bu eng tepadagi sandiqda O'zing qo'yib ber, men qazmoqqa yetdim, yana yopib qo'yman. Xo'p, Dashbolta tashlab ber. Ya damirni ber. Ma. O'zimda bor ekan. Xo'sh, bo'l. И mana bu Yop ustim. ber, yop ber. Qani, nerdan chiqdim? Nega? Ee, Oy, fucking. Bu yerdan. Hozir, bolalar, shunday to'xtab turinglar. Boshladim videoni. Xo'p, bolalar, ekran qanday ko'rinyapti sizlarga? Aytinglar. Juda ham kichkina ko'rinayotgan bo'lsa. Zombilar paydo bo'ldimi? Ё-моё, zombilar paydo bo'lib bo'shatdi. Ne buni ko'p jang. Mana buni buzish kerak yoki boshqa joyda yasayman. Давайте mana shu yerda yashaymiz, bolalar. Mana shu yerdan mana. Mazga tavermakdaman. Fakelni olib, mana bu Oy, yerga ko'r qo'yamiz. Skelet tushsin, eshitib. Keyin buni olib, hozir, bolalar. Nima, qani suv mana. Yaldıratılgan tutmak bilan skelet tushdi. Demir qazib yotibman, demir chiqib turibdi mana. Yaxshi, qayta. To'xtanglar, bolalar, o'rgataman. Hozir o'rgataman sizlarga qanday qilishni. Oson bo'ldi bar. Sen Power 2. Tutmakni zutali keyin Power 2. Bu to'xtanglar bo'ldi. Hozir bu xato qildim, yubordim. Endi hamma xato qiladi. Mana shu kirkani ishlatamiz. Mana bu. Endi qaranglar. Mana Ne bo'lar ko'p. Endi. Ha, menimcha bo'ldi. Qaranglar. Buni bu yerga qo'yamiz. Keyingi creeperlar chiqib boshlaydi. Ye. Xo'sh, qaranglar bo'ldi. Mana shu yerda, mana shu yerga bitta lavani qo'yasizlar, keyin qilasizlar. Mana. Mana bo'ldi. Ketdim, yana pasa nov bo'ldi. Mana. Ko'ringlarmi? Mana shu i. Lavaga tushib ketdim, uzr. Mana tayyor bo'ldi hammasi. Xo'p, endi bu chelaklarni nimaga ishlatsak bo'ladi? Ha, bunga suv olishga ishlatsak bo'ladi. Albatta. Hozir to'xtanglar. Nov chiqib ketdi, pasa tushib ketyapman. Zabor bor. Zabor. Zabor bo'lsa tushib ketasan. Ichkiga nima balo bor bu yerda? Xo'p. Mana buni buzish kerak. Albatta buni buzmasak bo'lmaydi, bo'ldi. Endi hozir bu yerda вообще bor, не то bo'lib qoldi, bo'ldi. Hamma narsani bitta joyga tiqib tashladik. Qaranglar. Buni bu yerga ekamiz. Buni bu yerga ekamiz. Buni mayli. Buni bu yerga ekamiz. Hozir menimcha sandiq chiqadi. Keyin bularni yo'q, o'rgimchak chiqdi. Chiqib ketdi bu. 3 tana o'tiram deyiladi. To'xta, bizada narsa. Nima chiqdi? Ko'mir. Ko'mirmi? Mayli, kerakli narsa-da u. Ko'mir. Ko'mirni olib qo'y, kerakli narsa. Men qarang, necha keldi. Yaxshi, zo'r. Xo'p, mana. To'xtanglar, yana bitta bor ekan. Mana. Mana buni chop bo'lsak. Endi nechalar? 60 ta chiqami yo 100 tami keyingi son? 1000 dona yo borsak, yana o'zgaradi, Asad. Ana buni 500 ta o'zgarmadimi? Yana tushib ketding. 500 ta o'zgarmadimi? Da. Menimcha 500 ta o'zgargan. Buni ham buzib yuboramiz. Asta-sekin. Albatta like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki bu bizga albatta podpиска beradi, juda ham katta. Ko'proq bo'lsa, ko'proq video atamiz. Da. Xo'p, mana shu yerdan kattagina zabor qilamiz. Hozir bizning ishimiz shu. Keyin mana bularni buzish kerak, bularni netib qo'yibman albatta. Mana bu seriyadan 1000 abad ko'ramiz, ha? 1000 dona. Da. Bu yerda. Bular taxtalar mana. Taxtalarni topdim. Mana shu taxta yetadi o'zi. Mana. Xo'p, mana bolalar, zaborni ham qilib qo'ydim. Ya bola ko'p zabor tushib yotibdi. Tushib ketib yotibman pastlara. Yo'q. Men ham juda ham ko'p zabor qilib yuboribman, mayli kerak bo'lsa. Olib qo'yamiz. Yana bir ferma qurishimizga yetar. Da, mana oldim. Blin, qachon sandiq chiqadi? Endi menimcha qancha bo'ldi hozir? Mana. Xo'p. Bu cho'chka ekan, nima bor? Bizani qo'ylar, bizani qo'ylar, sigirlar qayerga ketdi? Bironta nimamiz yo'q. Yo'qma, yo'q. Hozir ovqatlanib olaylik. Bo'ldi, juda ham ichimiz ochib ketdi. Xo'p, yomg'ir yog'ishni boshladi. Eshitibmisan, chalin ko'psikka tushgan. Faqat unda chetda turibmiz. Hech nima qilmaydi. Creeper chiqib qolishi mumkin. Shunga qo'rqib turibman. Creeper chiqsa baribir buzadi. Creeper menimcha minglardan chiqib boshlaydi menimcha. Bo'lmasa yo'q, chiqib boshlaydi, boshqa shaxtali. Shaxtali. Lekin mingdan ham o'sganda chiqib boshlasa kerak. Lekin hozir bizada oqli yomg'ir yog'yapti. Ehtiyot bo'lish kerak, ehtiyot. Hammasini qo'yamiz hozir bu yerga. Ya bu chiqyapti, mana boshlanib даже yaxshiroq. Hammasini bitta joyga tiqamiz. Musor bo'lmaydimi, bir nimalar ish qilmaydi. Hammasini tiqamiz bo'ldi. Yana shib ketdimi? Ova. Creeperdan qo'rqma mayli. Ulay kirib ber ana shu yerni. Chetida kirib qo'ysang. Qazmenda creeper chiqib qolsa вообще bo'ladi. Boqamiz. Hozir to'xta. Mana. Ulay kirib ber. Chiqib tur. Hozir bulay kiryapman. Mana hozir to'xta. Mana men shu. Kirib tur ichiga. Qara, bunday qil. Sandiq qo'yib bering. Kir ichiga kir. Tez. Tur yonimda bochka, butlarimni tashlab bering. Yo'q, mana shu sandiqni ichiga tiqib hammasi. Neti qo'yding-da bu yerga. Asadbek. Kerak emas unaqa. Men turibman, seni ya bilan сортировать etman, qasd turibman ba'zida. Yo'q, unaqa qilmagin deyapman. Ba? Qara. Mana shu chetiga tiqib qo'y hammasini. Mana. Ko'ring. Mana. Mana. Mana shu yerga bo'l. Men olman, qachon tashlab beraman? Bilaman, oldimmi hammasi. Сортировать etchi. Bo'l, mayli ber. Bu yerga tiqamiz. Yap, yerni yap. Al, kirkam sinibdi. Kirkam sinibdi, ber. Bila, yonimga. Hammasini o'zi 10 ta temaning bor ekan. Ana sotib qo'ydim. Bila, nima yo'q ekan. Menga ikkita, mana. Hozir. Topor ham kerak emasmi? Yaxshi. Unda hozir. Yo, demir kerak emas. Sinmadi men. Ay, temirli bo'laversin. Ko'p qo'zasan hozir. Mana qara. Mana. Tushib ketsa. Ay, bo'ldi, yapman. Hozir to'xta. Test, kömür, ishdan. Yaptım. Menimcha chiqqan hayvonlarni o'ldiryapsan, a sen? Ey, zombi yetmak bolangga ket. Ey, so'kinma Asad, so'kinma. Kapkutni o'chirib yuborishim mumkin, lekin ko'p vaqtim oladi. Kerak emas bo'lsa, bolasi bilan yomon keladi. Bolasida u. Bola desam. Oh, you are going ne upgrade in 30 sekund. 30 sekund. Toza. Bitta bir narsa bering, endi men qo'zi Asad. Men qo'zaman endi. Men sana kirga tashiman, demir kirga. Endi bu yerni yopish kerak. Yaxshi demir kirgan. Mayli, to'xta. Upgrade bo'lincha mana shu yerda tur. Hozir biza endi dash qasajakmisan? Chalim dashimiz. 10 sekund. Davay meni yop. Meni yop endi. 6 sekund qoldi. 5 sekund. 4, 3, 2, 1, 0. Yeah. Da, yop, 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 bo'ldi. Yapdim, yapdim. Xo'p, endi bolalar, mana shu yerga. И akselot chiqib boshladi-yu. Akselot chiqib boshladi. Unda suv zombilari. Hammasini o'ldiryapman, lekin menga kerak emas bo'ldi bular. O'ldirma uni. Yasha olmaydi baribir. Mana buni. Бля, yana berdi. Yo'limda chiqmanglar, iltimos. Ё-моё, nima ham berdi? Kristal, keyin Suvli shaxtadan keyin. Ё-моё, yo'qolinglar bular. Mana bo'ldi sindi. Бля. Slime. Bu chiroyli ekan lekin bolalar. Chutmaking bormi? Oddiy chutmak. Da. Ikkinchimi, uchinchimi sandiqdan qarab ko'r. Lava. Lava chiqdi. Nima qilay buni? Hı? Lava chiqdi. Nimani olib kel? Ana o chelak. Da. Zutbe. Ya lavadan qolgan chelaklar bordir. Da. Ikkitasi bor mana. Mana shu yo'l. Mana bo'ldi. Ne cho'p-cho'plar berdi. Mana bunda yurtdi mana bu ikkitasi. Qo'yib qo'ydim o'zimni. No blok bilan qo'ydi. Bilmadim. Oppo blok. Bu Yeb. Mayli. O'ldirmaymiz bularni. O'ldirish kerak ekan. Hop. Bu yerni yana ko'rib qo'shing. Skeleton. Asad bitta. Qalqon olib kel, creeper. Creeper? Creeper. U hali men ishlamni portlatmadim, shuning uchun qurt dedim sana. Ishlamni portlamadim. Chetroqqa olish kerak edi. Tushib ketmoq. Sen sandiqlardan ishlamni portlamadik. Portlamaydi ekan, lekin bu yerni katta qildi. Bitta nabit bloklardan uzun. Давай, nabira qo'yamiz, nabira. Ne? Sandiqlara değmese bo'ldi. Da. To'xta bilan endi nima bilan o'rash kerak? Yopish kerak. Menimcha mana shu 8 tasi yetadi. Oldindan yapaman, orqasidan borib ishlatamiz bular. Yo'q, yetadi hozir bular. Yo'q. Da 34 ta bemalol yetadi. Katta bloklar bor. Dur ana yerda do'shikka ketdi. Yo'q, u. To'xta. Ну, давай gir. Ana shu yerga tut. Ana shu ana o't. Arena o't. To'xtab tur. Bu narsa beradiganmi? Da bo'ldi. Bo'ldi, arena o't. Bo'ldi, yapaymi sen? Bu o'zi yap qo'lim cheka. Da, yo'q. Bu yer qorong'u bo'ladi ekan. Fakel turadi shuning uchun. Fakelni buzdi. Fakelni buzdi. Da, buzdi. Бля. Mana shu shuncha narsani vayron qildi-yu. Olmos! Olmos chiqdi. Diamond! Yana lava chiqdi. Olmos, 3 ta olmos chiqsa. Chest. Nima ichida? Olmos yana. Ana u doshlarni ichku katta doshlar. Da. Qora. Mana tasha. Qora. Mayli. Bular ikkita ekan, bular. Inventarim bekorga. Tasha doshlarni. To'xta. Tasha doshlarni. Qara. Bizada hamma narsangni tasha ber. Mana olgan. Doshlarni ham вообще. Shuncha narsa oldim, Asad, shuncha narsa. Kerakli narsalarni ham bor ichida. Olmaslarni ham Kerak tasha. emaslarni tasha. Almaslarni yinglab qo'y, yaxshimi? Mana tashadim almaslarni. Hozir inventarimda keraksiz narsangni olib qo'ydim. Pink bo'lib qoldim. Mana. Olmasam tasha berjak edim. Voy, бля, Asad ehtiyot bo'l. Ikkita skelet o'sadi. Asad, bitta kalkon olib kelma. Ey, bular ikkitasi bilan eshik qo'yib ketdi. Bitta kalkon olib kel. Ana yerda kalkan ko'rayam kim yerda u? Sandiqlarda bir ikkitasida. Shuncha sandiq bo'lib ketdi, hammasi full. Unda yo'q. Tashaganman musormi, susurmi, hammasini. Unda yo'q. Aynen bunda var. Bak. Ya Ha. oynangdan taşına. Aynen. Day, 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 ber. Ey, eng chetdagi sandiqqa qo'yaman olmasdan. Day. Qo'yaver. A, bochkaga. Endi suv chiqdi. Ey, suv kerak bizga. Asad, ma. Ferma qilishga kerak bo'ladi bu suv. Ol, tashladim shu yerga. Yoz keldi. Suv kerak bo'ladi albatta. Ben ular turaman. Jamoa. Ikkitasini. Ikkitasini ham o'ldirdim. Ulaytir. Gim yasaymizmi yasan? Ya Suvni oldingmi? Suvni oldingmi? Ava dur üstümdeki gimlarni tashlab beraman sana. Endi lava chiqdi. Бля, bu lava. Ye. Voy. Yonib ketdi. Yonib ketdi. O'chir. O'chir. O'chirdimmi? Lava. Yerimiz yonib yotibdi. Asad, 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 Asad. Sandiqlarimiz, ey, nima qilib tashlading bu yerni? Ay, hech nima yonmagan ekan. Yer yonib ketdi. Sandiqlarim qo'rqib ketdim ben. Qo'rqib ketding. Verstak. Verstak yo'qmi bizda? Ha, bor ekan. Biza 916. Ey, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ey, o'zida o'zi alov paydo bo'ldi. Alov. Ey, bu yerdan chiqa oladi ekan ular. Asad, buni ustini yopib olasam, yopib bor. Non mendan kerak. Zombi chiqib ketdi. 64 ta non kerakmi? Yo'q, hali och emasman. Yana olmos. Harda qo'yib qo'yasanmi? Chest. Unchalik kerakli narsa chiqmadi. Ko'rsatma. Mana. Katta blok bo'lsa mana tasha. O'zi kelaverman tushga. Hozir hamma narsani olib tashlayman. Sana gimlarni tashlayacak ekanim, hali qazmindir. Gimlar yonib ketmasin. Men To'xta, meni inventarimga sig'maydi hali. Ha? Sig'di. To'xtab tur. Ham bo'ldi inventarim nima, hozir tashiyman sana. Almasini ham tashlab yubordim. Almas yana tashlab yubormagin. No, zombi go'shti menga kerak emas, rahmatdan. Asad, ishton yo'qmi? No, ko'pincha musor tashladingmi? Ishton yo'qmi? Ishton tashladim, Husan. Ha, inventarimda ketibdi. Ha. Men setga kiyimchi. Pony full setga kiyim bo'ldi, bo'ldi. Buni ham sindirib yuboramiz. Ma. Dayati, mana bu kerakli narsalarni tashlab yubor. Men territoriyamni o'ytirajakman. Bu keraksiz narsalar. Temir, bir nimalar yana. 1000ta blok qazsak o'chiramiz. Ey, yana olmos. Ey, ko'p olmos beryapti. Ep, akselot yana. Tak so'nish kerak. Da, da, da. So'nish kerak bo'ldi, so'nish kerak. Yana olmos berdi. 5 tami olmoscha bo'ldi. Bu ko'p lava beryapti. Lavalarni mana shu yerga qo'yapman lekin. Yana berdi. Mana qo'ydim hammasini. Aha. Day, almaz ber menga, almaz ber, boshqa hech nima kerak emas. Almaz ber. Suv berdi, suv berdi. Asad suv berdi. Yaxshi, suv. Mana shuni ichiga qo'yaman hammasini, короче. Ay, seni aylanib turgan daraxtlarni sindirib ber, yana bir qattiq. Asad, bitta taktika. Qara. Hozir. Hozir. Cheksiz suv nimasini quramiz. Bilasan, ha? Ha. 4 tanami, 3 tana kerakmi? 4 tana kerak. 4 burchak qilish uchun. Mana shu yerga qilsam bo'laveradi, ha? Ay, Ey, sen Yo'q, xato xato. qo'ysan, nabira daraxt qo'ymash kerak, hozir o'zimni katta bloklarimni qo'yib beraman. Yo'q, men xato qo'ydim, ha. Hozir. To'xta, buni bitta mana shu mexanizm yoniga qo'yish kerak menimcha. Da, mana shu mexanizm yoniga qo'yamiz. Voy, inventorimdagi suvni ham tashlab bermadim hali man. Va, bo'ldi mana. Ya, suvni qo'yamizda. Suvni qo'yamizda, lavani ustuna qo'yib bersam. Da, yomon bo'ladi. Suvni qo'y. Ha. E? Mana shu chetiga qo'y. Yerlarga qo'yar edim. Ha, bo'ldi, bo'ldi, yana chiqadi. I, nima qilib tashlading bu yerni? O'zimni yopamiz. Короче, Yana uchinchi nakka. Uchinchi- da o'zim, ha, yana suv chiqdi. Endi seni yapaman suv chiqdi desan. E, bilaman, mana bu yerga qo'y. Bo'ldi. Cheksiz full suv. Mana bo'ldi. Taktikada bu miyani ishlatish kerak. Bu juda ham katta taktika. Mazgi. 1000 ta blok qilsak, 1000 ta blok qazsak, mana 969. O'zi videoni tugatamiz, bo'ldi. Chunki 26 minutlik bo'lib ketdi. YouTube ban bermasa bo'ldi. Chunki birinchi video bilan ikkinchi videolarni yana suv beradi. 15 minutdan ko'p qilish shart emas, majburiy. Agar qilsak ban berishi yoki права berishi mumkin авторский. Ko'pincha lekin ban beradi. Navga? Aytdim-ku hozir 15 minutdan ko'p qilsak. Yana creeper! Бля. Ozgina narsasini bu. Qara. Ozgina narsasini ha lekin. O'zing o'tib ber. Tak, mendan o'qidir. Demir. Ikkinchi martami creeper chiqishi, ha? Pishirilmagan demir bormi bizada? Men bilmadim. Menimcha bor edi. Bor ekan, ko'p ekan. Da, bilaman ama. Mana bu yerda ochiq qolmadim. Yo'q. Bu biza ne bola ko'p narsa. Da, bu ikkinchi kun lekin. Ha, Eng qiziq. 17. Uchinchidan chalim ko'p bo'ladi ekan. Da. Uchinchida yana. Nima? Ё-моё! Uncha emas. Lekin нормальный. O'zi ponni sindirib yuborsam nima qiladi? E, meni топор im qolmabdi. Beraymi? O'zimniki. Temir топор kerak. Menda bor temir топор. Kel, kel yonimga kel. Давай, ne kattasan. Nima? Давайте men senga yana olgan narsalarimni tashiyman. Nima? Rahmat. Oy, мусор tashlama, iltimos, chetlarga tashlab ber мусор larni. O'zing tashiyverasan. Ikkita almasim bor lekin. Ichkarida. Yana moyram olam tashlab beraman bo'lmasa. Tashlab bersang o'zingga foydasi yo'q bo'ladi. Men bilaman-da bu bolani qanday o'qitishni. Ol hammasini, mana bu yerga yana tashladim. Mana. Bolalar 3 ta blok sindirgandan keyin video tugaydi. 1 2 3. Ha. Nima berdi? Ikkita kitob, ana unday bir nima Enchant Ifin bir narsa Soul Speed berdi, keyin oltin bir nimalar berib tashladi. Lapis berdi. Bizani yashil yerimiz. Keyin oldin. shaftoli mana shunday berdi. Yerda daraxt ekib qo'ysan. Keyin bu berdi. Da bo'ldi, bo'ldi. Qaranglar. Bu yer 3-qismida ochiladi, bo'ldi. Asad bo'ldi, video уже yetarlicha bo'ldi. Tamam. Da. Bolalar shu joyda video tugaydi albatta. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, chunki qiziqli bo'ldi deb o'ylayman. Xayr, salomat bo'ling.